Farg'ona asfaltchilarga yetib kelganmiz. Akalar, bitta savolim bor. Hamma ishchilarga bittadan savol berib chiqaman. Akajon, yaxshimisiz, charchamaysiz, tuzukmisiz? Aka, bitta savol. Bo'ldi, aka, bemalol. Asfalt bo'ladimi, asfalt bo'ladimi? Aytaman. Manga P, sangachi? Endi akamizga jo'naydimiz. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamasdan. To'g'risini ayting. Asfalt yoziladimi? Yoki aspalt? Asfalt bo'ladi. Asfalt bo'ladi. Kommentariy yozib ketasiz. Endi shepdan so'raymiz. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Endi asfalt bo'ladimi yo asfalt bo'ladimi? Мокрый asfalt. P bilan Fni qo'shib yuboryaptilar. Endi to'g'ri, endi bu akamizdan so'raymiz. To'g'ri, aka, sizdan so'raymiz. Asfalt bo'ladimi yo asfalt bo'ladimi? Asfalt bo'ladi, aka. Asfaltmi? Ba'da F ekan. O'zi nima bo'ladi, kommentariy yozib qo'yinglar. Ishga yangi kelgan serjant bor ekan, u yozayotganmish. Endi tashladi akalarimizdan so'raymiz. Ulardan iloji yo'q, so'ramasak bo'lmaydi. O'ta Shopir aka, sizdan bitta savolim bor. Asfalt bo'ladimi yo asfalt bo'ladimi? Qanaqa o'qigansiz siz? Yo, sizdan. Bizda asfalt bo'ladi. Sizda? Manga P, sangachi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, charchamasdan, tuzukmisiz? Charchamasdan. Asfalt bo'ladimi yo asfalt bo'ladi? To'g'ri. Fmi, Pmi? Asfalt. Asfalt. O'zi asfaltmi yo asfaltmi, akalar? Vodiy bo'yicha 65 ming so'mdan qilib berishadi, masofasiga qarab, garantiyalari 1 yil bo'ladi. Kimgadir zarur bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Ko'rib turibsizlar, nihoyatda chiroyli bo'lib turibdi. Endi kommentariyada yozib qo'yinglar, o'zi aslida asfalt bo'ladimi yo asfalt bo'ladimi, akalar? Menga qiziqarliroq bo'lyapti.